Assalomu alaykum, Qudratuz kanalini hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Qo'y ishqibozlari. Bugun videolarimiz Namangan viloyati Qosonsoy tumani Tergach qo'y bozoridan inshaalloh video syomkalarimizni boshladik. Bugun sizlar 2024 yil 19 aprel hafta kuniga juma. Barchaning Sayyidul Ayyom juma muborak bo'lsin. Inshaalloh qo'ldan kelgancha video syomkalarimizni yoritib berishga harakat qilamiz. Videoni xato kamchiliklarga uzr oldindan. Xo'p, biz qayiq quzilari bilan Qirg'iz Bishkek quzilari. Shak chiqqanmi bularda? Yo'q, ular 10 atrofida quzilar. 10 oy atrofida quzilar. Qurolliqqa yarab qoladimi? Ha, qurolliqqa yaraydi. Inshaalloh qurolliqqa yaradi deyaptilar. 2 oy borungacha tishlarini chiqazib qoladi. Xo'p, bu uchovi qanaqa? Uchovi mana suyadi qo'ysingiz hali. Qorada katta bo'lgan. Aha. Mana bularda kattaroq lekin qorani pichimi. Xo'p, bunisi go'sht yo'nalishida. Ha. Bunisi pichma. Pichma. Xo'p, buni narxi necha pul qorada o'tganini? Buni 3 million 200 ga beraman. 3 million 200 ming so'mga beriladi. 40 kilo o'shuq yuki bor. 40 kilo o'shuq yuki bor deyaptilar, lekin bo'ylari sal pastroq, 60 keladimi? Ha? Bo'yi 60 keladimi? Bo'yimi? Ha. Yo'q, balandroq 70 keladi, o'tajam, aka. 60 dan baland 70 deyaptilar bo'yi. Lekin dumba bor mana, dumba katta. Xo'p, bunisi bo'ylari balandroq, lekin bular bo'qu yo'nalishda, go'sh yo'nalishda ular. Bo'ylari 1.90 kelib qolsa kerak. Bo'y baland lekin. 85-90. Xo'p, buni narxi necha pul? Yo, to'xtang, buni necha pul qildi bozor? 3 million 200 deganingiz. Bozor qilmaydi, mashina boylab bo'ldi, mashina turibdi. Mana bag'da qo'ylar o'g'ri bo'lib. Bunga e'tibor ham berishmayman, chunki bag'da qo'y ko'p bo'lgan. Xo'p, bularni uchovidan so'ramadimi? Yo'q. Mana 28 beradi, ertalab turib so'radi-yu, o'shandan keyin. Ha, bunga 2 million 800 beradi, qaytib so'ralmaq bu uchovini ham. Xo'p, mallarni qanchadan kami bor? Bularni o'ka. 2dan 3 beraman. 3 million 200 ming so'mdan kami bor, tushib beriladi yo variantlar. Bular o'sha Qirg'izistondan tushadi bular. Xo'p, bozor qanchadan pul berdi bularga? Bozor o'ka, har xil. 28. Sotib kelamiz 28, 29 ga sotibdi. Xo'p, 2 million 800 bilan 2 million 900 orasida savdosi bo'lib turgan quyug'i suyug'iga. Bular xo'p, bo'ylari o'sha 70-75 atrofida chiqadi. Trevazinga necha kilo chiqib qoladi mana shular? 60 kilo kelib qoladi. 60 kilo kelib qoladi. Xo'p, narisan sizlardan nari qoradi aka? Buni xo'p, bunisini 28 atrofida. Bunisichi? 3 milliondan keldi 28 dan oldi. Bu ham 3 million 28 qilib berilaveradi. Kechki bozor 4 dona qopda. Xo'p, bozor necha pullan berdi bularga? Buni shirilar 27 qilib sotdi. Aha. 14 ta mana shunday 10 tasini 27 da sotdi. Mash qoldi. 10 tasini 26 dan 20 beraman. 26 dan bir joyga bo'lsa beraveradi. Nomer ayting. Nomer ayting. 90 da. Xo'p. 695. Aha. 57-77. 57-77. Qiziqqan aloqaga chiqaverasizlar. Adres qayda? Namangan shahar. Namangan shahar o'zida. Dastavkacha? Beramiz. Qilib beriladi. Kelishilgan ahvolda qilib beramiz. Kelishilgan ahvolda aloqaga chiqaverasizlar inshaalloh. Hozir endi yosh qo'zilarni ko'raylik mana qa. Bo'ylab qo'yishdi. Bular bo'lsa 5-6 oylik qo'zilar. Narxi necha kilo gaplar? Bularga 8 oylik qo'zilar. 8 oylikmi? 8 oylik qo'zilar. Bu mesini emas, o'zimiznikimi? Ha, o'zimiznikilar. Ha, o'zimiznikiligi uchun sal narx qo'yma. Bular narxi qanchadan? Ha? Narxi. Bularga 2 yarimdan chiqadigan kam bo'ldimiz, lekin 2 milliondan o'zgina kami bor. Hop, shak chiqqanmi manisida? Birinchidagida chiqadi aka bular. Katta go'shqatda bunisi. Ha, hali chiqmagan, endi chiqadi aka bular. Xo'p, endi chiqadigan shakka tayyor qo'zilarimiz. Xo'p, bozor qanchadan pul berdi bularga? Bularga 2 million 100 ming qildi aka. Hammasini 2 million 100 ming so'mdan. 2 million 100 ming. Xo'p, berilmadi. Narigilaricha? Bular olindi aka. Bular onadan ajraganmi? Yo'q, bular qo'chqor. Hammasi qo'chqormi? Hammasi qo'chqor. Sal urug'roq ekan. Qanchadan oldinglar buni? Olingan variantini ham aytib ketaylik endi bir. 3tasi 2 million 550 mingdan bo'ldi aka, 3ta qora. Ho, 3ta kattami? Ha, 3ta qora. Ha, mallacha. Bolalar 23dan bo'ldi aka, 3tasi. Xo'p, bu 2 million 300 ming so'm. Mana o'rtada 2 2 million 300 ming so'mdan bo'libdi. Mana qoralar 2 yarim milliondan bo'libdi, katta. 550. 2 million 550 dan. Olingan varianti. Buchi bu qanaqa? Ha, bu aylanbosh. Ha, bu suv yoradigan aka, aylanbosh qopda.
Hop. Nomer aytmadik-ku. 94-lik. 038. 78. 78-75. Qiziqqanlar, aloqaga chiqaversa dastavka qaygacha? Ha? Dastavkagacha. Toshkentgacha bespilotni. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Buni ko'raligunda. Balgan aka, buni qilasizmi? U qo'ynar xabari bular. Bomba qo'ylar narxi tushdi. Bomba qo'ylar narxi tushdi. Xo'p, narxlar qanchadan? Yaqin aytaman. Yopishtirib ayting. 26.5 dan. 2,650,000 so'mdan kami bor. Kami bor. Qancha o'tib beriladi buni ichidan? 50-ginimi yo 100-inimi? Qancha o'tib beradi? Bular qochqora hammasi. Mana o'tsam qaram. Xo'p. Qo'y ko'rib turibsizlar. Ovqatga juda och. Bu bergan sari yeb o'zgaraveradi. Qirg'iz paroda. Qirg'iz paroda talas qo'yi. Talas qo'y ekan. Qirg'iziston talas qo'ylari. Xo'p. Bunga narxini 2,650,000 so'mga o'tib beramiz deyshapti. O'tib beradiganingiz 100 mingmi, 50 mingmi? 50 bo'lsam. 50 ming o'zlik qilmaydimi? Xo'p, o'tdim 100. 100 o'tasiz. 2,550 dan dastavkasi ichida. Bo'ldi, realni o'sha Qudrat Uz kanalidan chiqib, inshaalloh so'raysizlar. 100 uchadi 2,550. Uni ichida dastavkasi ham bo'ladi. Dastavka 4-5 og'on qilib beradi. Donalab qilib beraman. Bo'ldi, donalab emas, 4-tadan uyog'iga qilib beriladi. Mana shu hozir oling videoga. Mana mashina olaylik. Mashina olib, men buni bersam 2,550-ga. Deylik-a? Aha. Asli qilib bersam Toshkent boshiga. 100 ming qilib bersam. Bu nima bular bu? To'ppa to'g'ri. Bo'ldi. Bo'lmi qilib beraman mana buni mana. Yo'q, endi. Yo'q, mana buni. Beraman 24-ga. Yo'q, endi biz quyug'i suyug'i so'radik-ku. 24-ga buni bersanglar, buni 25 deydilar shu anda. Xo'p, shu anda 4-tasi 4-taga dastavka Toshkentgacha. Bor. Namangangacha bespilotni. Namangan Vodiyga bespilot. Vodiyga bespilotni. Mana, qo'yib och, qara mana. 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 Yeyman deb turdi, bular faqat yeyish kerak. Talas qo'y, endi qo'zimas. Ularda shak chiqqanmi? Yo'q. Hali chiqmagan. Chiqmagan bular. Birortasi ham yo'qmi? Yaqin kelib qolganmi axir shakka? Qurolliqqacha borib qoladimi? Qurolliqqa bu qo'ylar mana. Mol bo'ladi mana, mol. Mol mana. Aha. Bu bo'ladi mana. Mana. Ediz mana. Aha. Mana. Bu iti ham o'zi yaxshi ekan. Ha, o'zi kusak ko'rim. Iti ham o'zi yaxshi. 365 kg og'irdan. 365. Bu bo'ladi. Mol bo'lmaydi. Bu ham bo'lmaydi. Mol ham bo'lmaydi. Xullas qaram mana. Bir 5 ta bormi chiqadimi 5 ta? Chiqadi mana, mana bular mana, mana. Mana. Bo'ladi bu ham. Bir 5 ta 6 ta chiqar ekan ichidan quruqliqlar yaraydigan, ha? Xo'p, nomerni ayting endi, shuncha maqtadik, bitta oxirda. 99-lik. 375. 375. 90-97. 90-97. Adres qayda? Tepaqo'rg'on, Namangan tuman. Namangan tumani Tepaqo'rg'on. Telegram bor. WhatsApp, Telegram, Rossiyada karta pul o'tkazib berishsa ketaveradi unga ham. Bunisi ham bo'laverar ekan. Uy aytasizlar, sovg'a qilib kirgizib yuboraveradi. Musofirlar o'ta arzon qilib beraman musofirlarga. Inshaalloh, qiziqqan aloqaga chiqaverasizlar. Bu chekkadagisizchi, buni nimaga bo'ylangan? Sizdan emas. Bu sizlardan emas. Qancha narxi buni? 3 million kami. 3 million kami bor. Bozor qancha pul berdi bunga? Bozormi? Bozor 26 dan qilyapti. 26, 2,600,000 so'm savdo bo'libdi. Ha, jupiga. Jupiga 2,600,000 so'mdan savdo bo'libdi, berilmayapti. 4,600,000. Yo'q, 5,200,000 bo'ladi, 2,600 dan bo'lsa. Xo'p, bunga sheriklar bilami? Mana shu bitta sherigi. Bitta qoldi xolosmi? Buni qancha narxi aytilyapti? 3,100,000 so'm savdo qildi bu. Ha, go'sh yo'nalishida ekan. Dumba ham bor, go'sh ham bor. Ha. Xo'p, qolganlarchi kimdan bular? Vallohi 2 milliondan ma'lum. 2 milliondan olindi bular. Hammasini. Bular qochqor, ha? Qochqor, hammasi qochqor. Qochqor 2 milliondan olinganlar, qolganlar. Xo'p, bitta nomer aytaylik. 93-lik. 93-lik. 173. 173. 73-71. 73-71. Adres qayerda? Adres Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i. Tepaqo'rg'on qishlog'ida qiziqqanlarga aloqaga chiqaverasizlar, uyda ham bor yana. Xo'p, xudo xolasa. To.
Bana küçükün kuzu koç koyulanı görelik. Neçe öyle kuzu ile bulan? Bu kim lan? Bunu yap getirdi. Yok bu mu? Böyle. Abi egeler yok aga. Bu neçe öyle? Ulan tur öyle. Tur öyle kuzu koç koyulan. Oldu 5 ay küçüge tur o. Tur o 5 ay kuzu koç koyulan. Tencanı soğuk mu? Sopka soğuklu. İçtiğini sopka soğuklu. Pulları kaç eden bura? Bir hafta yedirip içirip yine pul birle verirdi. Hop. Pulları kaç eden bura? Pulları 22'den. 2 milyon 200 bin somga kemi bu. Az yine ötü biremiz ha. Bozor kaç eden verdi şimdi bura? Bozor her hafta yaptı. Ya. Her hafta. 2 milyon denem sattık. 21 denem sattık. 2 milyon ham buldu, 21 ham buldu. Dastavka xizmatlari ham. Qayergacha dastavka shunda? Samarqandgacha. Samarqandgacha bespulatni. Bespulatni. Nechta bo'lish kerak Samarqandgacha? Bitta bo'lish kerak. Bitta bo'lsa ham ketaveradi. Ketaveradi. Bo'ldi, nomer ayting bo'lmasa. 93 lik. 427. 0999. Xo'p, o'zingiz adresingiz qayerda? To'raqo'rg'on saroyda. To'raqo'rg'on saroy qishlog'ida akamiz uylari. Xo'p, bularni tenjani sog'dik, bular o'zimiz. Bular ham butun 100%. Voxani qo'ylarim bular. Bular shu mesni qo'yladi o'zimizdagi shayga. O'zimizni Namangan, o'sha voqadan keyin qo'zi qo'chqorlarimiz mesnilar. Hammasi qo'chqor bular. Xo'p, nomer qo'llarda inshaalloh qiziqarli aloqa chiqarasizlar. Endi buni bilaylik, shu hozirgi bilan teng quruq qo'zilarimiz, bu ham qo'chqorda. Hammasi. Xo'p, buni narx qanchadan? Narxlari juda arzon aka, 2 million so'mdan. 2 million so'mdan kami ham bor. Kashtang, sariq, qora qo'chqorlar. Xo'p, bular qay? Qora pobedalari ham bor, ko'ryapsiz. Oo, chekkada turibdi. Aka, mana qo'zini ish bilaman-ku. Xo'p, bozor qanchadan pul berib turibdi shunda bularga? Bular aka, shunaqa 2 million, 2 million 100, 200 ketyapti. Endi bu YouTube'ga chiqarsa, hammasini bitta yetiladi 2 million. Donalıqı 2,5 milyon, 2 milyon 300 her kılaki. Hemmesinde bitti oğlanı 2 milyon. Şimdi koyuk suyu kıp kimdir zorunu olamağındıysa bitti zoru. Bela etraf. Koyuk suyu kıpsabı da da. Bak bunun içine çündüğünü de umut ama hop. Bittesini tarla bu sana 2,5 milyon sondan kemi bu. Agar koyuk suyu kını kapleşemizde sana 2 milyondan utu bir işe de. Dastavka hizmeti hoşandı içi de böyle de. Yedi içtiği bir hafta. Ötü vermeyemiz ikiden beriyemiz deyken. Telefon kılıp alışan mümkün de telefon köp gelip tabi YouTube'dan. Hop. 7 işçiye 10 gün garanti. 10 gün garanti 7 işçiye. Lekin dastavka hizmeti. Dastavka hizmeti tepbat ekin. Uzbekistan boyla. Samarqandgacha. Hop. Ha, 2 milyondan kemiğe düşmeydi. En okurge kadalgen 2 milyon. Anlasın oğanga. Yek gelip gen bu muydu? Aha. Yek gelip gen. En okurge narkı 2 milyona kabul edin. Boyları 70 püylü. Sanı 16'da. 20 tane kovalaman değilse, üdeyene var, koşu birerimiz tuttu. Bol, 20 tane kapleşe birerimiz. 20 tane kapleşe birerimiz. Bol, numar raytın. Numar 90 neçili? 90, 93 lik. 936. 97, 97. Kızık kalıgı, alakaya çıkarırsınlar. Ünüsüyen biter mi? Nergisiyen biter mi bunu bile? Bu arzor roku mu? Bu arzor roq ekan. Hozirgi nomer. Nomer bitami shunda? Ha, bir xil, zoti bir xil, faqat ulardan ikkalar. Xo'p. Bu necha oyligida hozir ko'rganlarimiz? Bular 5 oylik. Bular 5 oylik. Bular 4 oylik atrofida. Bular 4 oylik atrofida. Buni puli arzor roq. Bularni qanchadan kami bor? Bularni bitar joyi 18dan 700 beramiz. 1 million 800 ming. Xo'p, buni bir joyga bo'lsa 1 million 800 ming so'mdan yetkazib beriladi. Ichida dastavka esa. Bula ne yaptı? Enceni soğudu oku olasın. Ha, yedicari sınavdan uçtu. Saman buna geliyormasınlar. Kırtırlar diye yaptı. Yedicari ben hop. Kızık kalaga hazır gün numar mı? Yok adliyeni koyamız mı? Hop. Kızık kalaga numar bitti. Yedicari ge. Bitti. Urgaçısı var aga. Sağlı. Kogan hemen koç kor bulana. Bunu 1 milyon 800 ge utu birledi mi? Yenge okur gün. Kadal geni 1 milyon 800 bin so. 18'den 700 verildi. Buldu. 18'den etilgen çok git kızı birileti. Numar koldurma. İnsan vacanla telefon buluşursa. Yeşillerge itibar alıp koyun. Bir hafta sınavdan birer. Bir hafta sınavı bor. Daha kolası da en canı soğuk. Tepe korkunu koyarım bir an.
Sar, Toro qo'rg'on saroyi qo'ylar ekan. Xo'p, mumur qoldiri qiziqar aloqa chiqaverasizlar inshaalloh. Bu yerdan ishta qoldi. Ha? Nishta qoldi bu yerda. Akabeyda 26. 26 ta sotildi-mi bundan? Xo'p, narxlari qanchadan buni? Quzi qo'chqorlaringiz dalaga haydab, kuzda boqadigan ular. Ha, kuzda boqadigan ekan. Ularni optimga olsa 17 dan beraman. Xo'p. Tanlab olishga 18 dan beraman aka. Dastavka qaygacha bo'ladi? Samarqandgacha qilib beraman. Besplatni Samarqandgacha. Samarqandgacha. Tenjolari sog'in bo'ladi? 1 hafta. 10 kun garantiya. 1 hafta emas, 10 kun garantiyasi. 10 kun yo'q ichirishga kafolati bor. Xo'p, telefon nomeri ayting. 88. Xo'p. 682. 682. 54 54. 2 ta 54. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, 18 dan kami bor bularni. Eng zo'ri 18 bo'lsa, eng kichigi 16. Bo'ladimi? Chiqarib beraman 16 deyman. Bo'ldi. Qiziq qala aloqa. O'zim tanlab bersam 2 dona chiqarib beraman. 2 dona. Yo, endi ko'proq chiqadi-da, chiqqazgan yarasha. Xo'p, qiziq qallarga nomer qoldiring, inshaalloh aloqaga chiqaverasiz. Bo'ldi. Bozorlarimiz ham ancha soyabirlab qoldi. Videoni xato kamchiliklarga uzr. Videoni yakunlaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'linglar.